Россиияның известия газетасіiga сұхбат берген алмазбега тамбаев. qirg'iziston kreml irodasi bilan tashkil etilgan boj ittifoqiga qo'shilishga tayyor ekanini bildirdi atambayevga ko'ra qirg'izistonning boj ittifoqiga qo'shilishi rossiya harbiylarining bu mamlakat hududidagi hozirligi uchun asos bo'ladi agar qirg'iziston boj ittifoqiga qo'shilsa bizning chegaralarimiz o'z öz o'zidan rossiyaning tashqi chegarasiga aylanadi bu chegarani biz rossiya bilan hamkorlikda qo'riqlaymiz degan almazbek atambayev извести gazetasiga bergan suhbatida atambayev shuningdek suhbat davomida qirg'izistonda joylashgan rossiya harbiy bo'linmalarini birlashtirgan yagona harbiy baza tuzilishini ham ta'kidlagan gap shundaki qirg'izistonda rossiyaning bir harbiy havo bazasi va to'rtta harbiy obyekti bor bishkeklik siyosatshunos iskandar o'rmon o'g'lining aytishicha atambayevning mazkur bayonoti qirg'iziston mustaqilligiga tahdid sifatida baholanishi kerak chegaramizni qaytarib qo'yib o'ziga siyosat rossiya harbiylarining mamlakatga kiritilishi qirg'iziston mustaqilligini tahdid ostiga qo'yadi chegarani o'zga mamlakat ixtiyoriga topshirib qo'ygan hukumat iqtisodiy siyosiy masalalarni mustaqil hal eta olmaydi shuning uchun atambayevning mazkur bayonotini jamoatchilik muhokamasiga olib chiqish kerak dedi Iskandar o'rmon ayni paytda xavfsizlik masalalari bo'yicha ekspert To'xtog'ul qaqishkeyev 2014 yilgacha nato qo'shinlarining afg'onistondan olib chiqilishi ortidan mintaqada tahdidlar kuchayishini esga olgan holda chegaralarning rossiya bilan hamkorlikda qu'ruqlanishi ayni muddao bo'ladi degan fikrda chegara askarlari e, rossiya mamlakatlaga qaytarib bersa biz yengillanib qolamiz bu juda to'g'ri qaror agar chegara rossiya harbiylari bilan hamkorlikda qo'riqlansa turli tahdidlar va beqarorliklarning oldi olingan bo'ladi dedi to'xtog'ul qaqchikeyev ayrim tahlilchilar esa aqsh harbiy tranzit markazi joylashtirilgan qirg'iziston hududiga rossiya chegarachilarining kiritilishi va mamlakatda rus harbiylari hozirligining kuchaytirilishi mintaqadagi geosiyosiy vaziyatga kken ta'sir ko'rsatishi mumkinligini aytishmoqda amerika bilan rossiyani o'rtasida treshuhaqsh bilan rossiya o'rtasidagi taranglik yaqqol sezila boshlandi masalan siriya borasidagi kelishmovchiliklar bunga eng oddiy dalil bo'la oladi bmtda ovoz berish jarayonida aqsh va rossiya o'rtasida ziddiyatlar paydo bo'lyapti ayni paytda afg'oniston pokiston va qirg'iziston masalasida aqsh bilan rossiyaning siyosati bir xil shuning uchun qirg'izistonga rossiya kiritilishi aqsh va rossiya o'rtasida katta siyosiy savdolashuvga sabab bo'ladi dedi tahlilchi qubat qo'jonaliyev shu o'rinda aytib o'tish lozimki almazbek atambayev qirg'iziston hukumatida boj ittifoqiga tezlikda qo'shilish tarafdori bo'lgan kam sonli siyosatchilardan biri bosh vazirning birinchi o'rinbosari umrbek bobanov esa qirg'izistonning boj ittifoqiga qo'shilishiga hali erta ekanini aytib keladi ayni paytda qirg'iziston jamoatchiligi jumladan rossiya va qozog'istonni kiyim kechak bilan ta'minlayotgan qirg'iz yengil sanoat birlashmalari boj ittifoqiga qo'shilishiga qarshi chiqishmoqda bojxona ittifoqi moskva tashabbusi bilan ikki ming to'qqizinchi yilda tashkil etilgan unga rossiya qozog'iston va belarus a'zo bo'lgan elmurod ozodlik radiosi bishkek radiosi